Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugungi darsimizda oldingi darsda berilgan xatolikni to'g'irlashni o'rgatib o'taman. Demak, settings ning Gradle bo'limiga o'tamiz. Undan ko'rinib turganidek, Gradle Home ni birinchi tanlab olamiz. Keyin har bir Gradle ning o'zining yo'li bo'ladi. Shuni tanlab olib, mana tanlab ok tugmasini bosamiz. Menda tanlangan uchun shunda ham yana ko'rsatib o'tyapman. Va uni kopya qilib olib, Gradle'ni offline ishlash uchun specified location'ni tanlab, keyin kopya qilganimizni shu yerga paste qilamiz, ya'ni shu yerga joylaymiz va apply tugmasini bosib, keyin ok tugmasini bosamiz va Android Studio'imizni file bo'limidan invalid cache qilamiz. Endi qadrli do'stlar, nima deb aytib o'tsam ekan, sabrlik bilan kutamiz. Bu kutish bizning kompyuterimizga bog'liq. Ya'ni kompyuterimiz yaxshi jihozlangan bo'lsa, tez bu amalga oshadi. Ya'ni Android Studio'miz tezroq ishlaydi. Keyingi darslarimizda Android Studio'ni tezlashtirish videosini ham qo'yib beraman, ya'ni nimalar qilsa Android Studio tezroq ishlaydi. Xo'sh, hozir zagruzka bo'lyapti. Zagruzkani kutamiz. Ana ko'rib turganingizdek, oldingi darsimizda shu zagruzka bo'lmasdan xatolik ko'rsatgandi. Demak, Android Studio'miz ishlayapti. Demak, qadrli do'stlar, hozir Android Studio kompyuterim qotib qoldi. Hozir to'g'rilanamiz. Mana Activity Main'ga o'tib ko'raylik. Bu yerda zagruzka bo'lyapti. Mana qadrli do'stlar, Activity main ham, main activity ham, yani Java failimiz ham ishga tushdi.